Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Menga bitta sharbat. Qanaqasi? Apelsinli. Apelsinli sharbat. 5 daqiqada tayyor bo'ladi. Siz abituriyentmisiz? Ha, Green universitetiga topshiryapman. Green qanaqa universitet bu? Green universiteti bu bilim amaliyot bilan uyg'unlashadigan zamonaviy universitet. Bu yerda zamonaviy laboratoriyalar, malakali professor o'qituvchilar, xalqaro ta'lim dasturlari va keng amaliyot imkoniyatlari mavjud. Talabalar ekologik tadqiqotlarda ishtirok etadi, innovatsion loyihalarni yaratadi, sport bilan shug'ullanadi, turli klublarda o'z qiziqishlarini rivojlantiradi va kelajagimiz uchun mas'uliyatni his qiladigan katta jamoaning bir qismiga aylanadi. Aynan shuning uchun ham men Green universitetini tanladim. Buyurtmangiz tayyor. Men ham shu universitetga topshirmoqchi edim. Mana bu yerdagi ma'lumotlar orqali bog'lansangiz bo'ladi. Rahmat, charchamang.